70 yıl ko'z yoshim artdi yolg'onim, qora qumg'onda choymoysiz yolg'onim, sarbonsiz jo'llarda daydigan majnun, ipak yo'llarda izsiz karvonim, salom o'zligiga qaytgan ummonim, o'zimniki bo'lgan O'zbekiston. O'zbekiston, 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 yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, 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 yurtim sen bilan maqtanmoq oson, mulki Samarqand deb mulki Xuroson, o'zingniki emas hatto o'chog'ing, o'zingdan bir kuni chiqmasa sulton, salom Temurlardan tomchigan qonim, o'zimniki bo'lgan O'zbekiston. O'zbekiston, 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 yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, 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 yurtim mening, mening ona vatanim. Paxtadek ko'nglingda yo'q seni g'ubor, tan olsa dunyolar oldi ikki bor, shoh bo'lib nomimizin e'zozlagan yurt, ey sen Alisherni asragan diyor, mard dilga hamisha ochiq jahonim, o'zimniki bo'lgan O'zbekistonim. O'zbekiston, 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 yurtim mening, mening ona vatanim. O'zbekiston, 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 yurtim mening, mening ona vatanim.
Mustaqillikning 35 yilligi bu kichkina raqam emas. O'sha yili, o'sha davrda tug'ilgan bola hozir 35 yoshga kirgan yigit sanaladi. Mana shu 35 yil davomida hayotning barcha past-balandlari, har xil vaziyatlar bo'lib o'tdi. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasinki, mana shu 35 yil davomida eng muhim, eng qadrli bo'lgan tinchlik saqlanmoqda. Mana shu tinchlikni qadriga yetaylik azizlar va Prezidentimiz tomonidan arzimagan mehnatlarimizni mustaqilligimizning 35 yilligi ko'krak nishoni bilan taqdirladilar. Bundan bag'oyatda xursandman. Barcha hamkasblarim qatori men ham mana shu tumanning faoliyatida, mana shu tumanning rivojlanishi, iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy yo'nalishlardagi o'zgarishlarda o'z hissamni bajonidil qo'shishga tayyorman va barcha tumanimizning xalqini bugungi bayram shukuhi bo'layotgan mustaqillikning 35 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman.